Ozg'inlik o'ldirmas kishini aslo. Qanoat zavqida shukr deydi til. Rizq Alloh qo'lida. Nima muammo? Ojizu olg'irga taqsimi bir xil. Assalomu alaykum, hurmatli kanalim a'zolari. Kanalimda sizlarni ko'rib turganimdan xursandman. Duo, sabr, shukr loyihasi davom etyapti va bu meni ikkinchi videom bo'ladi. Inshaalloh bu videolar davom etadi. Bu loyihani asosan ayollarimiz uchun foydali bo'ladi deb boshlagan edim. Hayotimiz shiori duo, sabr, shukr. Hayotda qoqilgan insonlar, ayollar juda ham ko'p. Va nimadan boshlasam ekan deb o'zini o'qqa cho'qqa urgan insonlar ko'p. Masalan, juda ham hurmat qilaman. Qo'lini bitta joyda chetda qo'shtirib o'tirgan insonlardan ko'ra ancha ilg'or va sobit qadamsizlar, mashalloh. Va inshaalloh bu harakatingizlar bejizga ketmaydi. Endi asosiy mavzuga kelamiz. Ayollar uyda o'tirib, nima ish qilsa bo'ladi, qanaqa ish qilsa bo'ladi, nima qilsam to'g'ri bo'ladi, nima qilsam xo'jayinim menga ish qilishga ruxsat beradi degan savollar juda ham ko'p keladi. Qizlar, bizani ayollarni eng yaxshi ko'rgan ishi ko'pchilikni oshxona. Va asosan shu ovqat qilish, narsa pishirish bizani eng sevimli mashg'ulotlarimizdan bittasi desam adashmayman. Ammo ba'zilar tikishi yoki to'qishi yoki qanaqadir boshqa ishlarni yaxshi ko'rishadi. Xo'sun yasash bor. Handmade, ya'ni ruchnoy izdeli, qo'lda yasalgan narsalar bor. O'shalarni tayyorlashni bilishadi, ya'ni ijod qilishni bilishadi. Endi kelamiz eng tarqalgan kasb, ya'ni kulinariya yoki konditorlik. Bu ishni qanaqa boshlasam ekan degan savol ko'pchilikda bor. Qanaqa boshlaysizlar? Birinchi bo'lib bu narsani reklama qilishdan boshlaysizlar. Lekin qattiq reklama qilaman deyishingiz mumkin. Telegram kanallaringiz ko'pdir. O'rtoqlaringiz bilan, qo'shnilar bilan, bolalaringiz, sinfdoshlarining kanallari bor. Ya'ni ota-onalarning kanallari, qarindosh urug'lar kanallari, xullas. O'shunaqa joylarga yozishdan boshlashingiz mumkin. Va bu yerda hozir eng katta plus ijtimoiy tarmoqlarda aktiv bo'lish. Instagram yoki TikTok yoki har ikkalasini ochib, hatto Telegramda ham bitta kanal ochib, ularni yurg'izishni boshlash. Qanaqa qilib yurg'izaman? Birinchi bo'lib Instagramda chiroyli ism tanlash, sahifalarga original chiroyli ism tanlash. Palonchi kek yoki ismingizni qo'yib Palonchi keks, Palonchi kulinariya emas. Original bo'lsin, ruschalab aytganda чтобы он звучил, bitta eshitganda esda qolsin. Ism bilan palonchi kek qilib qo'ysanglar, unaqalar juda ham ko'p. Poyst qilsanglar darrov chiqadi, qaysi biri bu ekan deb qolishadi misol uchun. Xaridorlar ham, masalan, aytsangiz deb yig'ilishdi. Voy, siz Instagramingiz bormi? Siz atmetka qilib qo'ymoqchi edim desa, ha, mening Instagramim palonchi xon kek. Bunda qaridida, oy, unaqalar ko'p-ku, qaysi biri bu ekan deydi, emayli. Siz atmetka qilmasdan palonchi xonga rahmat deb o'tsib tashab qo'yadi, sizga ko'rinmaydi va ko'rgan odam ham uni pishirgan sizligingizni bilmaydi. O'shaning uchun Instagramda originalni bitta ism, Instagramda ham, TikTokda ham, Telegramda ham originalni bitta ism topib joylab o'shani yurg'izish harakat qilinglar. Ondan keyin qanaqa boshlaymiz? Instagramda, TikTokda, Telegramda ham hattoki shapka bor. Ya'ni shapka deganda boshga keladigan shapkani tushunmanglar. Bu o'zingizlar sahifalaridagi sizlar haqidagi ma'lumot. O'sha shapkani to'ldirish kerak bo'ladi. Men palonchi, palonchi va deb boshlamanglar. Pishiriq, pishirish sevuvchi palonchi yoki sizlar bilan eng zo'rini baham ko'rmoqchiman. Uverinni, uverinni yozsanglar, bu o'ziga uverinni ekan deyishadi. Xullas, shapkani to'ldirasizlar, ma'lumotlarni qoldirasizlar. Agar telefon raqamingizni bergilik emas, u yoqda hammada so'raganlarni, ya'ni narx, navo bir narsalarni so'raganligi lichkadan javob berasizlar. Undan tashqari rasmni qo'yib borish kerak. Masalan, qanaqa qilib rasm olaman? Men unaqa professional fotoapparatim yo'q yoki men rasm tushirishni bilmayman, chiroyli rasm tushira olmayman deganlar oddiy. Deylik, mana pishiriq, pishiriq qilib pishirdinglar. Buni oynadan domda turasizlarmi, uchastkada turasizlarmi, bundoq oynadan ko'rsatib, bundoq rasmga olsanglar, mana bunaqasiga ham olinglar, bunaqasiga ham olinglar. Orqadagi fon ko'rinmaydigan qilib, bundoq ekranga bundoq tepib qo'ysanglar, o'zi zoom manba obyektga tushadi, orqasi xira bo'lib qoladi. O'sha orqasicha unaqa ko'rinmaydi. Dnevnoy svet, ya'ni kunduz yorug'ligida rasmga tushirishga harakat qilinglar. Kechasi tushirilgan rasmni unaqa chiroyli chiqmaydi, xira bo'lib chiqadi.
Xullas, rasmga tushirdinglar, o'sha kanallaringizga hammasiga Instagram, TikTok, ijtimoiy tarmoqlarga hammasini joylab, bugun oilamni mana qanaqa narsa bilan mehmon qildim. Undan keyin qarindosh urug'larga yig'inli bo'ladi. O'zbeklar nimasi ko'p, yig'in, to'y marosimi ko'p. Yig'inga bu narsa pishirib, mana bugun xudo xolisi mana bu narsani pishirib olib ketaman deb tog'radagi narsa yoki patnisdagi narsani pishirib, uni joylashinglar mumkin va obязательно отзыв olinglar. Отзывдан qo'rqadiganlar juda ham ko'p bilaman. Lekin bu qo'rqiladigan narsa emas. Отзыв nimaga kerak bizga? Bizani o'z ustimizda ishlashga kerak bo'ladi. Deylik, bitta klient narsasi oldi va yomon отзыв qoldirdi. Bu nima degani? Bu o'zingizlarni ustingizda ishlashingiz kerak degani. Ya'ni hali to'g'ri kamchiligim bor ekan, men buni to'g'rilashim kerak deysizlar. Yaxshi o'tsiflar odamga motivatsiya beradi, ruhlantiradi. O'zor xudoga shukr, keyingi safar bundan ham zo'q qilaman degan. Anaqala ruhiyat paydo bo'ladi insonda. Va hamma klientlarga obязательно rasm bilan bor bo'lsa Instagramda atmichasi qilib qo'yishini so'raylar. Yo bo'lmasam Telegramda o'tsif tashib berishini so'raylar. Chunki bu sizlarni ham o'tsifga ishonib keladiganlar ko'p, ijtimoiy tarmoqlarda rivojlanib klientlar ko'payishiga katta yordam beradigan narsa o'tsif. Xullas, qanaqa qilib sotishni boshlayman? Eng dolzarb mavzu desagan bo'ladi. Deylik, yig'inga bordinglar, o'rtoqlaringiz bilan ko'rishdinglar va qizlar mana qanaqa narsa pishirib sotyapman. Mana qanaqa narsalarni zakazga pishirishni, tikishni bilmadim, nima qilishni boshladim deysizlar. Hattoki biznesni bitta siri birinchi zakaz qilgan narsalar tekin bo'ladi deb qo'yinglar. Xo'p, tekinga zakazchilar ko'paydi. To'g'ri, bu sizlarga minus, lekin bu sizlarga обратная связь, ya'ni narsa pishirib bergandan keyin, yoki tikib berganingizdan keyin, u keyingi qo'ni qo'shnisiga, qarindosh urug'iga kimligidir maqtaydi, bitta minus, ikkita plus hisob keladi. Tijoratda bu juda ham muhim. Xullas, mana shunaqa qilib boshlashingiz mumkin. Bolalarni bog'chasiga, maktabiga pishirib olib borib, shunaqa zakazga ham pishiraman qizlar, yesli shtot deyishingiz mumkin. Bu umuman uyat emas, biz nima deydi? O'g'irlik qilmaymiz, g'arlik qilmaymiz, o'zimizdan mehnatni taklif qilamiz, mehnatimizdan. Undan keyin yana qanaqa nimalar qilsa bo'ladi. Saytlar bor, Olhuz manimcha O'zbekistonda ham bor, o'sha sayt, o'shunaqa saytlarga ham e'lon bersangiz bo'ladi. Obязательно bu yerda xo'jayinlar nomerini yozib qo'yinglar yoki o'tta sabshenya qismi ham bor. Agar telefon sizlarga prima telefon qilishini xohlamasangiz klientlarni bir nechta rasm bilan o'zingizlarni obязательно o'zingizlarni pishirgan narsalarni rasmini qo'yinglar. Birovnikini hech qachon ishlatmanglarki, xuddi o'shunaqa narsani so'rab qolsa, qilib bera olmay qolsangiz sharmanda bo'lib qolasiz. O'shaning uchun faqat o'zingiz qilgan narsalarni, o'zingiz qiladigan xizmatni rasmini tashab, undan keyin reklama beringlar. Tijorat shunaqa boshlanadi. Birinchi yil bu endi atechichi qotgan chaqaloq, endi katta bo'yotgan chaqaloq yili bo'ladi. Men har doim shunaqa deyman, bu birinchi yilda. Birinchi yilda sizlarga sразу 30 ta 40 ta klient kelmaydi. Birinchi yil, chunki endi boshladinglar. Va endi odamlar sizlar haqingizda ma'lumotga ega bo'lish boshladi. Bu yil mana bugun boshlaylar, keyingi yil shu kunda sizlar uje zo'r konditor yoki mahallada eng zo'r pishiriqchiga aylanishingiz mumkin. Qarindosh urug'larning orasidacha bo'lmasa, men bilaman, mana o'sha 2017-2018-yillarda qo'ygan tortlarim, pishiriqlarim, ayniqsa Napoleon, Medovoy, Praga pishiriqlar orqasidan katta biznes qilgan qizlarni bilaman. Hozir xudoga shukr deyman va juda ham xursand bo'laman ular uchun, chunki bu o'zi bo'lmaydi, ya'ni oddiy Napoleon, mana ko'rasizmi, izlagan imkon topar oddiy Napoleon pishirib, hozir har kuni 4 patnis, 5 patnis Napoleon pishiraman degan qizlar bor misol uchun. Va bu Napoleon, Medovik, Praga shunga o'xshagan tortlar hech qachon modadan qolmaydi, hech qachon qolib ketmaydi qo'lingizda. Shunaqa qilib biznesingizni boshlasangiz bo'ladi. Hammalarga omad tilab qolaman. Kechiktirmanglar, mana bugundan boshlaylar. Bitta Napoleon pishiringlar-da. Bitta stranichka ochib, hamma yoqqa rasmlar qo'yinglar. Undan keyin qarindosh urug'larga qizlar eslashdi, men zakaz olishni boshladim deb yozib qo'yinglar. Bu uyat emas. Kimdir kimdandir xijolat bo'yotgan bo'lsangiz, qo'yaveringlar. Hech kimga bir xilda teng yo'q olmaysizlar. Men shu narsani bildim, ya'ni necha yildan beri kanalim mavjud bo'lsa, kimdir unaqa deydi, kimdir bunaqa deydi, lekin yaxshi
insonlar yana ham ko'pligiga amin bo'ldim. O'rtada mana shunaqa adovat husumati borli bo'ladi, lekin bu narsalarga o'rganib ham ketasizlar, keyinchalik o'z yumib ketasizlar. O'shaning uchun kimlardandir xijolat qilishi umuman kerak yo'q. Xijolat qiladigan bo'lsangiz, qo'l qo'shtirib o'tiraverasizlar, olma pish og'zimga tush bo'ladi. Harakatni barakat. Olma pish og'zimga tushqatdi, harakatni barakat qiling. Qatta. O'shaning uchun Allohdan umid uzmanglar, duo qilinglar, ishlaringizlar yaxshi bo'lib ketsin, sabr qilinglar, yaxshi bo'lguncha va yaxshi bo'lgandan keyin aytganimdek, alhamdulillah, Xudoga shukr deyishlar nasib qilsin. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar, o'ylaymanki, videom sizlarga motivatsiya berdi, foydasi tegdi deb. Yaxshi kunlarda ko'rishinglar, Allohga omonat bo'linglar.